Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tezkor Solixon domla vazifasidan ozod etildi. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda xalq orasida Solixon domla nomi bilan tanilgan Toshkent viloyati Zangiota tumani Fath jome masjidida imom noibi vazifasida ishlab kelgan Ortiqxo'jayev Solixon internet tarmoqlaridagi keskin chiqishlari fuqarolar, ayniqsa Xorazm viloyatida istiqomat qiluvchi vatandoshlarimizning e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. O'zbekiston musulmonlari idorasi joriy yil 20 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 100-chi moddasi asosida Solixon domla Ortiqxo'jayev bilan mehnat shartnomasini bekor qildi va vazifasidan ozod qildi.